Voy, mana uni eslab qolinglar, apti nima odamni. Shu hisobda tugayapti. Va bu jinni emasmi bu sudya? 3 ta ham qizil ham, 3 ta qizil. Muxlislarga ham zerikib ketgandan qizil berib o'ynayapti. Shu darajada ham ko'ram. Dog'dir. O'zi kreditda защита oldi, ana ham bitta защита bilan qolib ketdi. Keyingi o'yinga ikkitasini yana haydab yubordi защита larni. Ikkita qanot защита miz o'ynayapti u защита da. Hozir u ham yo'q уже. Yonib ketdi. Bu ur ur bitta ham tizza pizza qo'yishib yubar, shap. O'rab olishdi. Do'stlar, Jinni binni emasmi deyman, yo'q. Xohlagan odamga qizil berib qo'yapti mana, mana. Seltani doktor puxtur emasmi bu yo avtobusini minib kelgan odam emasmi bu? Qanday qilib 3 ta ham qizil berami? 3 ta. Zerikib kelsa, bunday qarab turib, sen чё-то off formada ekansan deb qizil berib yuboryapti. Sarg'an bir 27 tami berdi biz tarafga. Xudo xohlasa mana shu bugun. Bunaqa qilib kashavarayni kimga keragi bor deylar bunaqa qilib. Voy, agar yaxmayotgan bo'lsa, mo olib chiqib ketaylik komandamizni bitta hamta boshqa ligaga, to'g'rimi? Turkiyada ham o'ynab yuraveramiz buni qo'yib ketadigan bo'lsa.